tavof paytida ayol kishi erkaklarga izdihom qilib ya'ni tiqilishligi harom bu ham kerak bugungi kunda aytyapmizku mana ro'mollari sochilib ketgan kiyimlari yirtilib ketgan ayollar haligi hajril asvotni o'paman endi odam ko'rib borsa biladi erkak odamni ezilib ketadi a'zolari hajri asvotni o'paman deb ezilib ketadi odamni ichlari ezilib ketadi hushdan ketib qoladi qancha erkaklar ayollar kirib olgan bo'ladi gohida endi teginmay bo'ladimi u yerda vaziyat shunaqaki siz itarilasiz orqangizdan yigirmaga yuzga yaqin odam itariladi oldizda qarasangiz shu paytda bitta ayol turgan bo'ladi endi uni orqasiga oldi turib qolgan bo'lsa endi shu vaqtda qarang yoki ko'kragi bilan yopishib olgan bo'ladi sizga gohida qarasangiz masalan endi u yerda hajri asvat ufaman deb shuncha gunohni orttirib ayolni o'zi ham boshqalarni ham gunohkor qilib nima kerak u yerda shu narsa yoki tavob vaqtida ham endi qarasangiz shu kavbani oldda tavof qilaman deydida yerda hamma vaqt izdihom bo'ladi bu shu vaqt bo'lmaydi uni hech qachon yigirma to'rt soat izdihom narroqdan aylan besh metr uzoqroq aylansang ham bir o'zing mazza qilib xotirjam aylanasan o'zingga ham birovga ham zararing tegmaydi ana shuning uchun ayol kishi hajda o'sha yerda izdihom qilishligi yaxshi emas bu ya'ni harom deyapti mana erkaklargau ga tiqilishligi ya'ni fitna bor zarar bor ya'ni